Tavba, Xudoni bir qudrati. Biza televizorda shu kubik olganlarni ko'rsak, xursand bo'lardik-da. Voy, kubik oldi. Allohga shukur, real hayotda shu kubikni man o'zim qo'lim bilan ishlayapman. Birinchi перс. Интересно. Ya Alloh, qudratingdan. Televizorda ko'rsak, voy derdim. Havas qilardim. Xudoyimga shukur, shu real hayotda mana shu narsani ushlab ko'rishlik baxti yetibdi menga. Behisob shukur, behisob shukur. Alhamdulillah. Shuncha kubikni oldidaman. To'g'ri, bu meniki emas, lekin buni ushlab ko'rishga yetdim-da. Shu menga bir his hayajon. Chiroyli-ku.